Osiyodagi eng mashhur sarkarda kim? Deganda albatta birinchi bo'lib xayolizga Chingizxon keladi. Keyin uni nabirasi bo'lgan Batiy va undan keyin Amir Timur. Uni har xil nomlar bilan nomlashgan Timur, sohibi Qur'on va e'tibor bersangiz, uni Mo'g'ullar Chingizxondan keyin buyuk Mo'g'ul sarkarda deb aytishadi. Va bu asossiz emas albatta. Amir Timur o'zini davlatini barpo etib, katta yerlarni zabt etgan. Kim u aslida? Uni qarg'ashi o'zi bo'lganmi va u qanday vafot etgan? Bu haqida sizga aytib beramiz. Hozir esa biz ekspeditsiyaga boramiz. Birinchidan, Amir Timur Barlostondan bo'lishiga qaramay, Chingizxonning avlodidan bo'lmagan. Lekin keyinchalik Chingizitlardan bo'lgan ayolga uylangan. Uni asl ismi esa Timur ibn Tarag'ay Barlos. U 1336-yil 9-aprelda hozirgi O'zbekistonda joylashgan Kish shahrida tug'ilgan. Yoshlik va bolaligini o'zini shahrida o'tkazgan. U bolaligidan ov, kamondan o'q va nayza otish bilan qiziqqan. 10 yoshidan harbiy ishlar bilan shug'ullanishni boshladi. Uni siyosiy karyerasi Chig'atoy davlati qulashi bilan boshlandi. Ma'lumot uchun Chig'atoy davlati Turk-Mo'g'ul davlati bo'lgan va O'rta Osiyoda joylashgan edi. Va Chingizxonni o'g'li nomi bilan nomlangan edi. Endi o'sha payt u ikkiga bo'lingan edi va bular Movarounnahr va Mo'g'uliston. Va Amir Timur Kish shahri hokimi lavozimiga tayinlandi. Lekin xon bilan yaxshi aloqalar bo'lmagani uchun u qochishga majbur bo'ldi. Va 12 yil umri janglarda o'tadi va bir jangda uni o'ng qo'lidagi barmoqlari kesiladi va oyog'iga jiddiy jarohat oladi. Shundan keyin u cho'loq bo'lib qoladi va uni dushmanlari, masalan, forslar Timurlang deb ustidan kulishni boshlashadi. Ya'niki Timur cho'loq. Amir Timur uyga qaytgach, o'ziga yaqin bo'lgan insonni taxtga qo'yadi. Lekin chegaradosh davlatlar bilan muammolar saqlanib qolgan bo'ladi va shu bilan loy jangi boshlanadi. Bu jangda Amir Timurning iste'dodi ko'rindi, lekin Amir Husayni zaifligi tufayli jang yutqaziladi. O'sha payt Mo'g'ulistonda qo'zg'olon boshlanib, Ilyas Xo'ja taxtni tark etadi va shundan keyin Amir Timur xon bo'lishga tayyorgarlik qiladi. Lekin uni sobiq do'sti bo'lgan Husayn unga qarshilik qiladi. Albatta bundan keyin jang boshlanadi. Lekin Amir Timurni ko'pchilik qo'llab-quvvatlaydi va shu bilan 1370-yilda u Amir Husaynni yengach, Movarounnahr amiriga aylanadi. Davlatning nomi Turonga o'zgaradi. Samarqand shahri esa davlatning poytaxtiga aylanadi.